Ha, jonivor. Voy. Va, joning sog' bo'lgin. Voy, qo'y. Qo'y, aka. Siz laykni bosavering, laykni bosing. Laykni bosing. Xola qiziqlaridan-da. Azmi? Mashalloh. Aka. Qora Yetib boshyapti, anjoni sog', behijolat. Ha. Tanjonlari sog'. Bo'ylari 120 mimikin? 25. 25? Ko'ryapsiz, Siz o'zi do'stim. arzon dedingiz, Bilan, gapingiz qarang. ustidan chiqdingiz, молодец. Xo'p, akalar, 29 million so'm kami bor. Bir hafta 10 kunlik qolibdi, xudo xolasa, aka. Telefon qilishaversin. Bosib yuboravering, telefon beradi. qiling. Azbe aytilgan gap muhim emas. Chiroyli qilib tushib beradi. Bor, mun qarang aka. Nima deyapti bu o'najillar? Assalomu alaykum, Qo'shtepa savdo kanalimiz aziz obunachilari, akalar, ukalar va bizni kuzatuvchilar hamda xonajin ishqibozlari. Xonajinni zotdorlaridan akalar, российский порода sidan, semental gibridlardan so'ragan obunachilarimiz uchun akalar, xonajinlarni gullariga keldik akalar. Va bu xonajinlarni Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Archazor mahallasidan har doimgidek Azbeklar xonadonidamiz akalar. Xudo xolasa, российский порода larni zo'rlaridan, chempionlardan sigir qilib kutadiganlardan yig'ib qo'yibdi oshnam. Akalar, bu yerda xudo xolasa 7 bosh, bir dona bo'g'ozimiz bor ekan, 6 bosh xonajinlarimiz bor ekan. Buni qarang, 7 bo'g'ozni qarang. Pullari ham arzon, chiroyligidan haligi nima desam, sigir qilsangiz, sigir qilganingizga arziydiganidan ulardan. Xudo xolasa bularda обзор larni hozir chiroyli qilib ko'rsatamiz. Azbekdan narxlarini bilamiz, xudo xolasa narxlari bugun safargisi juda bomba deyaptilar. Keling, o'rta. Assalomu alaykum. Charchamayapsiz? Azbek, tuzukmisiz? Charchamayapsizmi? Har safargidan bu safargisi вообще bomba bo'ladi videolar. Bu safargisi arzon, a? Arzon, вообще bonus qilib yuborilyapti. Narxi arzon, Akalar akalar. Ko'rsatdingizmi, har xilidan olib kelib bering. Chiroyli qilib ko'rsatdim. Xudo xolasa, hop, akalar, videoni o'tkazmasdan Azbek Oxirigacha uchun ko'rishsin. Ha, oxirigacha Layklar ko'rib, laykni bosib tursalar, Azbek hozir bular chiroyli qilib olib chiqib ko'rsatib, narxlarini har doimgidek haqiqatan ham arzon qilib berasizmi, Azbek? Вообще arzon qilib bering, oxirigacha ko'rishsin, laykni bossin, keyin bilishadi. Akalar, Bu sizlar bo'g'ozni laykni ham bosib turing. ko'rsatdingizmi? Bo'ldi. Xo'p, bu yerda Azbek 6 bosh xonajin ekan, ha, oshna? Ha. Ha, Вообще bonus qilinadi. Ha, yettinchimiz bo'g'oz ekan, a? Unga Jonivor, mashalloh. Azbek, mashinadan boshlaylik, oshna. Chiroyli qilib. Yuvoshligini. Yuvoshligini ko'rsating, gap yo'q. Qani, munqa. Ostilarni qarang. Mashalloh. Sanoqli kuni qoldi jonivorda. Xo'p, yaqin ha o'zi? Ha, yaqin. Bo'ldi, yeching bo'lmasa, yechib buni ko'rsatib, Qarang jonivorda. Oyoq qo'llarni ko'raylik. Bo'g'ozdan so'rashyapti. Bo'g'ozdan so'rab turganlar obunachilarimiz uchun. O, bu Janob. hozir nechinchi tug'adi, Azbek? Birinchisi. Birinchisi bo'lishi kerak bu. Uzr do'stim, birinchisi devorpa, ikkinchisi bu. Ha, ikkinchi qoringa tug'adi, ha? Qanday adashmovchilik bo'ladi. Bo'ldi, mollar serobligidan akalar. Aytib. Xo'p, nechinchiligini ham esidan chiqib qolyapti. Xo'p, ikkinchi qoringa akalar, ha, xudo xolasa bir 10 Ikkinchisi. kunligi qoldi Mana. jonivor. 10 kunga ham bormasa kerak ha bu, ha? Ha, Mashalloh. Sanoqli kuni qoldi. Jonivor, mun qarang aka. Oyoq qo'llarni orqaga Va Ko'rsating. jonivor. Jonivor. Mun qarang, mashalloh. Aka, sigir qilganingizdan keyin sigir qilganingizga arziydiganidan aka. Mun qarang. Xo'p, bo'ylari azbi 125 mi, nechi? 120 25 плюс минус, Ha, ha? 120 ga olishaversin, yengil. 120 ga berib yuborilaveradi. Yengil 120 olib. Biz 5 santimetr pastini qaytaveraylik. Akalar, omma qarang, yaqin bo'lib qolibdi jonivor. Tug'adi bu, bir O'zini haftada ostini- tug'adi. Xo'p, azbi bu ikkinchi qoringa bo'ylarini 120 ga berilaveradi. To'rt. Jonivor. Bu Sheriklarga sheriklarning nima yoniga ketaman deyapti. А так yuvoshligi, yeb ichishi bexijolat. Aka, xotirjam bo'laverasiz azbeni. Molni qarang, yuvoshligini qarang. Men o'zim sekin chiroyli qilib silab sizlar uchun ko'rsatib berdim, ha. Buni qarang. Mashalloh. Yuvosh yuvosh. Просто Bo'ldi, bo'ldi. nima qiling. Xo'p, Azbek, buni pulini nechi pul deymiz oshna, pulini? Chiroyli qilib. So'ramaysizmi? Yo'q, so'ramaydigan qilib o'zi aytdingiz, Azbek, qarab turing. Oshna videoni 29 million berishsan kami bu. Bomba qilamiz dedingiz. 29 million so'm kami bor. Zo'r gap. 32 million desam ko'taradi bu. Yo'q, zo'r narx aytdingiz. Azbek, haqiqatan ham tortishmayman. Sanoqli Agar kuni qoldi. Xudo xolasa sigirini pulini aytdim почти. Yo'q, to'g'ri. Agar Novvos Azbek qilib beradi. 32 yo 33 ana shunaqa qilib keladigan bo'lganingizda Azbek 30 million so'mdan ham pastroq ayting deb turib olaman deyapti odam hozir. Hop, ko'ryapsiz. Siz o'zi arzon dedingiz, gapingiz Qarang, ustidan chiqdingiz, молодец. Xo'p, akalar, 29 million so'm kami bor. Bir hafta 10 kunligi qolibdi, xudo xolasa, aka. Telefon qilishaversin. Bosib yuboravering, telefon beradi. qiling. Azbek aytilgan gap muhim emas. Chiroyli qilib tushib beradi. Bor, mun qarang aka. Bexijolat. Bexijolat, mun qarang, molni chiroyligini qarang, sifatligini qarang. Eng asosiysi yelinlari. Azbek bu menimcha bir 10 tani sutida 10 litrga bemalol bersa kerak, sutda. Ha, yengil 10 taga olaversin, yengil. Yengil 10 litr beradi aka. Yengil. Mol chiroyli. 15 ta ham beradi. Chiroyligini qarang. Xo'p, 29 million so'm dedik, akalar, sizlar Idishlarni ko'rsa hozir. videoni o'tkazmasdan Idishlarni. like bosib tursang. Do'stim, Buni qarang. yoradi, xudo xohlasa. Jonivor, haqiqatda zo'r. Qarang, ostini hali. Uzog'i 15 kun, uzog'i. 15 kunga bormaydi bu. Nima, siz bunaqangi quyumishlar tushib qolibdi o'zi, aka. Xudo 10 xohlasa kun tug'adi. endi. 10 kunni hisob qiling. Xudo xohlasa. Hali nima, yolg'on cho'polmaylik. Xudo xohlasa, sanali kuni qoldi. Ha, sanoqli kuni qoldi. Xo'p, endi ketdik. Ash birinchisidan boshlaymizmi? Kattalaridan oshna. Chiroylilardan, Ko'chatlar, gullar. uni ostini ko'rsatdingizmi? Yo'q, endi ko'rsatamiz oshna. Qani, bitta ochinchi baqa moldi. Qarang, ostini janob. Qani, Videoda To'xtatdi. cho'chiyapti. Sekin. Men borsam cho'chiyapti. Uni qarang. Ko'rdingizmi? Et Nima boshi deyapti u? ashi supda. Jonivor orqa keti, orqa keti bir xilda. Bayliqqa tushib yurgan mollar basta bular endi. Bular bundan mol bor-u. Nimasam bo'ladi? Mahallangizda bitta bo'ladi xullas, aka. Redki, Uyingizga redki borib kelib tashlang, qoladi. bundan mol mahallangizda bitta. Og'ilingizga olib kirgisi kelmaydi odamni. Mashalloh, aka. U jonivor-ku. Uni qarang, qo'ni qizig'idan, aka. O'zini o'zi. Jonivor, uni qarang. Mashalloh. Aka, qora Eti boshi, tanjoni sog', bexijolat. Ha. Tanjonlari sog'. Bo'ylari 120 mi uka? 25. 25? 120 ni tepasida. 120 ni tepasi. Tepasi Sigir bilan ming. bir xil ekanda. Hozirgi sigir bilan endi hali nima so'ra Yigirma 1 2 santimetrdan azbe sal Bir pastroq 20 ni kelyapti. tepasi chiqadi. 120 ni tepasi 22 23 bilan ana shuni atrofida chiqarib olaverasizlar o'zlaring. Biz naglaz aytyapmiz, aka. Plus minus. Bular hammasiga metr tashlab o'tirilmaydi, to'g'ri emasmi? Hozir Xo'p, ko'ra Azmi, ostida. buni ham pulini чётко qilib, zo'r qilib oshna. Hali biz so'ragan obunachilarni bunday mot qilib qo'ying, narx aytib. 22 million 500 ming bersin, kami bor. 22 million 500 ming so'm kam bor. Zo'r gap. 22. Nima bo'ldi? Bo'ldi gap. Ketaveradi? Ketaveradi. Ana shu gapni oling, mumkin. Ketaveradi. Tushib beramiz. Jonivor. Ag'ini Bosing. tushib beraman. Arqon parqoni bilan ketdi. Ha, bizda arg'amchiga nima yo'q. Bonus. Toshkentgacha ketdi. Azbi. Ketdi, ketdi. Nima, shoshiling, telefon qiling. Faqat telefon qilib, Azbi bering mana shu molni menga bunchaga deb kelishing, ag'in endi o'zingizni mahoratingizga bog'liq. Azbiga telefon qilsangiz bo'ldi. Azbi Mana ishingizni bu yerda bitirib jupi beradi. ham kattaroq. Xo'p, sherigi bor, sherigi bilan iloji bo'lsa, sherigi bilan bo'lsa yana ham tushib beriladi. Azbi, nima dedingiz? Jup bo'lsa вообще. Jonivor. Hozir sherigini olib chiqaman. Sherigini ochib ko'rsatamiz. Aka, juplab katta. oling. Juplab olib, bularni mehr bilan Sherigi вообще boqing. katta, do'stim bundan. Bundan katta? Ancha katta. Mehr bilan boqing, aka, bularni olib borib olib. Gibrid. Hali moling bormi desa, boriga de. Semental bo'lsa desangiz, semental gibrid bo'lsa ham desangiz, mana Mana gibridini gibrid. tavsiya qilamiz. Buni qarang. Hamma yo'q. Gibridi, buni qarang. Ke jonim. Onasi российский, otasi semental. To'ppa to'g'ri. Mashalloh. Buni qarang. Qachishgan. Bu jonivor. Chandirlan qarang. Bular sut yo'nalishiga, akalar, sut yo'nalishiga. Bo'zaya hali. Buzog'idan, ha? Uzoq. To'qol, tug'ma to'qol. Shuni qarang. 100 to'qol. Buni qarang. Ko'zlari Yengil ko'k ko'zdan. birot chiqadi bu. Ko'k ko'z. Puli ham vashim arzon, ha? Birot chiqadi yengil, do'stim. 1.30 chiqadimi buni boya? Yengil. Buni qarang. Plus minus qolishaversan. Korobkasiga yetib olib berib qo'yamiz, akalar. Korobkasi Yuvosh. to'rtta joyda, buni qarang. Buni qarang. Korobkalarni. Bellarni qarang. Keyin tutaylarni ko'rsatib qo'yamiz. Molni yuvoshligi, sog'lomligi zo'r. Agar bundan oldingi bilan ikkovsini juplab oladigan bo'lsa, Azbi, nima deymiz oshna? O'ziga narx aytaylik, hozir jupiga qilib aytilaveradi. Bo'ldi, o'ziga nima deymiz? O'ziga 24 million 500 ming berasiz. 24 million Kami 500 bor. ming so'm. Kami bor. Kami bor. Agar qarab turing. Bo'pti, o'zini bo'lsa 24 million 500 ming so'm. O'zini ikkovsini juplab olmoqchi bo'lsa-chi? Ikkovini jup olsa 22 million 500 mingdan olaversan. Jupigani zo'r gapir. Ey, yana kami bormi? Kami bor yana. E, молодец, oshna. Yana kami. Jupiga bo'lsa, mana shu Jupiga, ikkovsi yana. jupiga bo'lsa, aka. Mana, olagancha ko'rsatib. 22 million 500 Mana. ming so'mdan. Ko'ryapsizmi mol qanaqalik? Mol turishiga e'tibor berib, akalar, zotdoridan Gibrid. Gibrid. 100 gibrid, buni qarang. Endi bundan 22 ortiq million 500 bo'lsa 45 million bo'ladi. Ha, 45 million. 45 million ana jupiga. Доставка? Доставка sini qilib beraman. Доставка o'ylanmang, qayerdan bo'lsa Bexijolat. telefon qilavering. Ishingiz bitadi. Jupiga, Qayerdan ko'rishdan 45 qat'iy nazar, ha, bu uzoq ekan, yaqin ekan demang. Telefon qiling, mani uyimgacha Mollar olib kelib ko'ryapsiz, berding. Originallari. Закладini tashlang, uyingizga olib boring, qolgan pulini berib yuboring. Tozalaridan, Jonivor. Do'stim, Mashalloh. hoji. Yo'q, bo'ldi, zo'r, mollar zo'r. Chempionlar. Bonus tashlaymiz, bonus. Bir-biridan chiroylilar. Endi navbatdagilarimiz sal puli yengilrog'i mashiladi, singlari. Sal bundan qaraganda sal sekinroq, hali puli yengilroq xonasidan kechroq tug'ilgandan. To'g'rimi, Azbek? Siz sabr qilsalar ham ulardan ham o'tib ketamiz, xudo xohlasa. Shu ikkovini jup aytay, uchovini bitta. Bo'ldi, bitta yo'q, bitta-bitta olib chiqing, Bitta-bitta bitta-bitta olib chiqib ko'rsataylik, ha. Bo'laveradi. Jup Bular olganda ha. qilib Ha, beradi. buni yelini bitta ko'rsatib berishni. Hammasi. Uni qarang. Voy jonivor. Uni qarang. Bu ham jichcha gibrid bo'lgan. Qarang, Chachishgan. yuvoshligini qarang buni. Kallalarni ko'rsating, gibrid. Ha, bu ham ko'kko'z ekan. Chachishgan. Simental ya bu ham, simentalga. Российский ga simental chachishgan. Российский ga simental. Gibrid Mumkin. holati bu. Gibrididan. Mana. Akalar, российский molingizga simental qo'yib qo'ysangiz, shunaqangi bola beradi. Ko'ryapsizmi? Oyoq Qarab qo'li turing. uzun, cho'ziq. Kallalarni qarang. Zo'r narx aytaman bunga. Bunga ham tindirib qo'yamiz, narx aytishda bu qarang. Ko'k ko'zidan akalar, qoshlari ikki qalam. Zo'r narx aytaman. Qani eshitaylikchi? 20 million 500 ming bersin, kami bor. 20 million 500 ming so'm kami bor. Kami. Laxtayiga nima bor? Laxta Olib yo'q, tashlaymi? 20 million. Ha, bo'ldi, 20 million kami. 20 million ketdi. Qayerdan ko'rishdan qat'iy nazar bosib yuboring, telefon qiling. Bexijolat. Azizbekka mashina deb skrinshot qilib tashlang. Qarang, Xudo mo'zayik. xolasa, aka pulingizga pul Hozir. qo'shadi. Aka, nima desam bo'ladi? Mana. Zotorni olgingiz kelsa telefon qiling. Agar o'rtachroq desangiz, mashina boru, puli yengillari ham bor. Просто o'ziga qarab aka, zotdori qimmat bo'ladi. Keyin siz ham buni sotmoqchi bo'lsangiz, o'shanga qarab Kami bor. Ha, Kami bor, telefon qilishaversin. O'shanga qarab Yetkazamiz. Ha, pulingizga pul qo'shadi aka. Bunga qarang turishini. Jonivor. Mashalloh. Oldilaridan bitta ko'rsatib bering. Bunga qarang. Zo'r. Oq tumshuq. Hali buzoq bular. Ohu, ohu. Janob o'ta yuva. Buzog'idan. Ha, buzoq hali. Kuray puray chiqargan. O'yla, 120 ga olishaversin, a? 120 olaversin. O'lchab ham beraveraman, metrlar tashlab beriladi. Ha, qaysini siz chiroyli qilib metr qilib tashlab, yeyishlarini xohlasangiz, hamma yo'g'ini video qilib tashlab beraveradi. Ha. Telefon qilib faqat Azizbekdan so'rasangiz bo'ldi. Qarab Mashina turing, hoji desangiz endi. Bo'ldi, xo'p. Bitta gapiraymi? Gapiringchi. Uchoviga. Uchoviga gapirib yuboramizmi? To'roviga ham gapirib yuboraman. To'rovsiga. Bittani aytib Yo'q, yuboramizmi? uchoviga ayting. Bittani aytib yuboramizmi? Uchoviga ayting. To'xtang, Azizbek, bularni olib chiqib, mana shu Hozir mashina ko'rsating, ko'sini a? olib chiqib ko'rsating. Keyin. Keyin mana haqatan bonus qilmoqchi bo'lsangiz, Bo'ldi, yetarli bitta aytasiz. Beraveraylik, keyin aytaveramiz. Keyin aytaverasiz, bo'ladi. Adashmovchilik bo'lmasin. Ha, balki bitta-bitta olmoqchi bo'lib qolishadi-da. Mana shuni sheriklari-da. Sheriklari, bu qani, sheriklari putir-putir Российский. qilib. Xo'p, российский sidan bunisi gibrid emas omali. Российский. Yuz yuzdan o'zi российский Oyoq порода dan. qo'li uzun, cho'zoq. Bu qarang. Orqa ketlariga e'tibor berib qo'ying. Mana shu molingiz omali lekin rosa kuykib qolibdi umuman. Ha, Azizbek, ukol bo'lsa qo'yish kerak. Buqaga qo'yadigan Mana. xonasida. Qani Tezam. tutaylar, to'xtab turing. Yo'q, Mashalloh, aka. Bosing bu mollarni. Ichida olib bering. O'ylanib o'tirmasdan aka. Ha, Kalla holatlariga e'tibor bering. Yuvosh o'ta bu ham. Buni bo'yi necha bo'yi? 120 olaversin buni ham. Buni ham 120 ga. Omi ortiqroq 120 dan 120 ga. 120 olaversin. Aka, Просто endi hali 5 santimetr, 3 santimetrni hisoblamasdan pastini aytyapman xolos. Ha, bu mollarni aka Mana, biz ko'rasiz. gapiramizmi, gapirmaymizmi, siz gapni olasizmi, olmaysizmi, qizig'i yo'q. Molni o'zi gapiradi. Bu to'niga e'tibor berib qo'ying. Buni ham so'ramaysiz. Molni to'xtab turing. Molni sog'lomligidan qarab turing. To'nlari yaltirab yotibdi aka. Jigari Quruq sog'lom, somonni ham ichi yeyishyapti, sog'lom. do'stim. Nima deysiz? Quruq somonni ham yeyishyapti. Quruq somonni ham yeydi. Молодец. Xo'p, gapiring endi, nima demoqchisiz? Bunga ham 20 million berishsa ana. 20 million 500 ming demoqchi edim. Qo'lni bering. Shu 500 ming so'radim. Kami bormi? Kami bor. Ha? Kami bor. Turib olmaysizmi? Yo'q, Yo'q, hali qarab turing. Hozir videoda tushib beraman, tushib beraman, keyin telefon qilgandan keyin qatib olmang, nima lekin? Bizda unaqa narsa Unaqa narsa yo'q, a? Sizdan jalbashgan shu vaqt. Chiroq qilib tushib beriladi. 20 million so'm dastagi Toshkentgacha. Bor aka. Bor aka. Telefon qiling aka. Qayerdan ko'rishdan qat'iy nazar. Mun qarang. Bosing, qayerda bor mana shunaqangi mollar? Bugun 20 bonus million qilamiz, so'mdan. bonus. Agar boshqa odamdan 20 million so'm kami bor desa, mana shu molni 19 million so'mga men javob olib beraman. Bozorda ham Mana shu molni. 23 24 aytishyapti. Ha, mana shu molni olib beraman men 19 million. Mana shunaqadan arzonni topsalaring. Yana kimga qanaqa bilmadim. Men o'zim shaxsiy fikrim. Ko'rib yurib, bozorlarni bilib yurgan holatda gapiryapmiz aka. O'zimizdan kelib chiqib gapiryapmiz. Xo'p, bunisi sal etlari baquvvat ekan. Mana shu turishcha aytavering buni. Yetalaymi buni ham. Bu bo'g'oz emasmi bu? To'xtab turing. Bunisiga ham mana 21 million berishsin. Bunisiga ham 21 million so'm. Ammo bu sal baquvvatroq ekan, a? 21 million kami bor ana. Bo'ldi, zo'r oshna, faqat buni olib chiqib ko'rsatmasak bo'lmaydi oshna. Oyoq qo'lini ko'raylik buni. Endi xafa bo'lmaysiz, hali oyog'i aqa-baqa tashlashi mumkin. Nima qilishi mumkin-da oshna, o'shaning uchun ko'rsataylik deyveraman-da, maylimi? Yo'q, ana bu boshqacha ekan u bu. Mashalloh. Ha, jonivor. Ho't! Va joning sog' bo'lgin. Qo'y yuboraverasiz. Voy Yurishyapti jonivor. jonivor, uni qarang aka. Siz laykni bosavering, laykni bosing. Laykni bosing. Qoni qiziqlaridan-da. Azizbek. Laykni bosib turing aka, Bo'ldi, qo'li tozasidan. Mu qarang. Mashalloh, bu joyida bilinmayotgan ekan. Qani? So'ramaysiz. Shuni qarang. 21 million so'm. 21 million so'm. Kami bor. 23 desam man ko'taradi. Ya, молодец. Molingiz arzon aytyapsiz. Haqiqiy 21 million so'm kami. Video bor. Bomba bo'lyapti, akalar. Nima deyapti aka? O'ziz uyingizda turibdi mana shu mol.